Assalomu alaykum do'stlar, siz Turkiya bo'ylab kanalini tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimizda mana ko'rib turganlaringdek Polsha haqida qiziqarli ma'lumot, qiziqarli video hosil qilamiz degan umiddaman. Chunki qarshimda Polsha davlatida Sardorbek ukamiz Polsha davlatida istiqomat qilishadi, o'qishadi va ishlashadi. Hozir biz Sardorbek bilan yaqindan suhbat qilamiz. Sizlarning ko'z o'ngilaringda qiziqarli savol-javoblar bo'ladi. Sardorbek ukamizni ozgina hozir tanishtirib o'tamiz. Sardorbek ukamizda hozir Polsha davlatidagi ishlar mavzusi, o'qishlar mavzusi va o'sha yerdagi sharoitlar mavzusini ko'rishib, mana bemalol suhbatlashamiz va biz videoyimizni boshlaymiz do'stlar. Assalomu alaykum Sardorbek. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Solingiz yaxshimi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Qanday bo'lyapti o'qishlar, ishlar? Allohga shukr aka, yaxshi. Bo'lyapti sekin-sekin. Yaxshi. Yaxshi. Sardorbek ukamiz mana Polsha davlatida istiqomat qilishadi va o'qishadi. Sardorbek, hozir biz bir ikkita savol bilan yuzlanamiz sizga. Oldiniga siz o'zingizni tanishtirsangiz, Polshada nima ish qilasiz, o'qiysizmi, ishlaysizmi, o'shalar haqida ozgina bir ma'lumot bersangizda, keyingi bosqichlarimiz savollardan iborat. Turkiyada va Polshada hozir Turkiyada dolzarb mavzu bo'lib turgan narsa ekonomik pasaygandan buyon bu yerdagi o'zbeklar, ya'ni o'zlarini Moskvaga, O'zbekistonga va Polsha davlatiga, eng gilavni olarak Polsha davlatiga qarab ketishyapti. Va bunga sabab bu yerda har xil shirkatlar mavjud. Shirkatlarga borib har xil bir to'lovlarni amalga oshirishyapti. Ya'ni bu yerdan Turkiyadan Polshaga borish juda ham bir qulay bo'lganligi uchun hamma har xil shirkatlarga borib to'lovini qilib Polshaga ketishyapti. O'shalar haqida hozir chiroyli bir suhbat qilamiz. Oldiniga bir o'zingizni bir tanishtirsangiz, keyin va suhbatimizni davom ettirsak biz. Bo'ldi aka. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor bizni ko'rib turgan yurtdoshlarga, musofirda yurgan yurtdoshlarimizga. Mani ismim Sardor Mahmudov va o'zim akam tanishtirganlarida men 1 yildan beri shu Polshada o'qib, ishlab kelmoqdaman. Birinchisi o'sha O'zbekistonda litseyni bitirib, aytslari olib, ya'ni ingliz tilidan shu sertifikatni olib, Polshadagi ta'limga juda qiziqdim va Polsha davlatiga topshirdim. Va Allohga shukr, omad bo'ldimi yo rizq bo'ldimi, 30 ta bola topshirdik va 5 ta bolaga viza chiqib, Polsha davlatida hozir 1 yildan beri o'qib, ishlab, yashab kelmoqdaman. Va hozirgacha hammasi juda ham yaxshi Polsha davlatida. Ha, yaxshi, juda ham zo'r. Endi hozir Sardorbek, bizni video murojaatimizdan maqsad, ya'ni o'zbek vatandoshlarimizga, o'zbek do'stlarimizga bu yerdan turib, Turkiyadan turib Polshaga qanday borish, dokumentlar, ishlar mavzusida o'shalar haqida ozgina tanitmoqchimiz. Birinchi o'rinda Polshada ishlar mavzusida ozgina bir suhbatlashsak-da, keyin qolganini amalga oshiraveramiz. Xo'p aka, hozirda o'sha xabarim bor, Turkiyada o'sha iqtisodiy vaziyat juda ham og'ir bo'lib qolyapti. Misol uchun, bunga sabab o'sha dollar valyutasini ko'tarilib ketgani va Turkiyadagi lira tushib ketgan. Va shundan keyin bunda juda narx-navolar ortib ketishi mumkin va oilalar tushib ketishi mumkin va O'zbekiston Hozirgi paytda shunaqangi bo'lib turibdi. Shuning uchun hamma o'zini ko'pincha dolzarb mavzu bo'lib turgan hozir Polshada. Chunki Polshada anaqangisi oylik maoshlari yuksak deydi, Yevropa o'lka deydi. O'shaning uchun hamma Polshaga qarab ketishyapti. 2500 dollar, 3000 dollar berib ham ketishyapti-da bitta. O'zbekistondan ketolmayapti, Turkiyaga kelib, Turkiyadan ketishyapti. Chunki bunaqangi insonlarga juda ham ko'p qarshimga chiqdi. O'zbekistondan illoqbekka kelib, Turkiyani o'tirmezini olib bu yerdan Polshaga ketishyapti. Chunki juda ham bir qulay vaziyat hisoblanyapti. Albatta hozirgi vaziyatda shunaqa bo'lyapti va men Polshada turib ham o'zim ko'rdim. O'zim o'rtoqlarim ham keldi, misol uchun o'zim tanishlarim ham keldi, bu yerga kelishdi. Ko'rishdik, gaplashdik, ular qayerdan qanaqa qilib viza olib kelishdi. Albatta ularga masalan savollar berganimda ular ham aytishdiki, o'sha O'zbekistonda avval o'qishgan yosh bolalar, misol uchun 18 yosh, 19 yosh, 20 yosh bolalar o'sha kollejda litseyni bitirgandan keyin boshida o'sha Turkiyaga bo'lishgan va Turkiyada ishlashgan, Turkiyada 1 yil mobaynida ishlagandan keyin shunaqa vaziyat og'irlashgandan keyin shu Polsha davlatiga qiziqib
kelgan bolalar bor, yurtdoshlar bor. Ular shu yerda yashashdi, biz bilan qolishdi, ishlashdi va ketishdi. Hozirda misol uchun ba'zilari Belgiyada ishlashyapti va ba'zilari boshqa joyda. Bunga sabab o'sha birinchi o'sha muammo bo'lsa, ikkinchi sabab bu yaxshi tomon Turkiya davlatidan shu viza olish oson. Nimaga? Turkiya davlatidan o'zini o'qib qaraganda hamma davlatga viza olish oson bo'lyapti. Misol uchun Germaniyaga viza olib ketsangiz bo'ladi, faqat Polsha emas. O'zbek odamlariga hozir misol uchun Polsha juda ham qiziq bo'lyapti. Nimaga? Chunki o'zbek Polsha davlatida ko'p. Buni tan olish kerak. 15 ming, 20 ming, 30 ming o'zbek hozirda shu Polsha davlati istiqomat qilishyapti. Va Polsha davlati hozir immigrantlarga nafaqat o'zbek, boshqa millatlarga ham yaxshi sharoitlar qilib beradi, misol uchun ishlashga, yashashga. Ko'pincha huquq yokida misol uchun davlat tomonidan qonun tomonidan olib qaraganda hech kimni misol uchun ajratmaydi, bu o'zbek ekan yo bu millati boshqa ekan yo buni dini boshqa ekan deyilmaydi. Bu narsa ham misol uchun o'zbeklar kelib bu yerda bemalol ishlab, xuddi o'sha Rossiya, Koreyadagi singari bemalol pul topib o'zlarini uylariga yoki o'zlarini kamchiliklariga ishlatsa bo'ladi. Va shu sharoitlar juda ham yaxshi bo'lgani sababli o'zbeklar kelishyapti va oyliklar ham shunga yarasha yaxshi. Misol uchun oyliklar soatbay beriladi, ya'ni soatiga siz olasiz oylik, ya'ni ishlasangiz bo'ldi, siz pul topaverasiz. Va oylik shu Polsha zlotida olib qaradigan bo'lsak, soatiga eng kamida 10 zlotdan 20-23 zlotgacha oylik olsangiz bo'ladi. Bu narsa o'sha sizni vizangiz statusiga qaraydi. Misol uchun siz bu yerda hech ko'pchilik buni tushunmaydi. Polsha davlatida yoki Yevropa davlatida student bo'ladigan bo'lsangiz, siz davlatga soliq to'lamaysiz. O'sha oyligingiz ba'zida yuqori bo'ladi. Misol uchun sizni oddiy sherigingiz ish viza bilan bironta kompaniyaga topshirsa, uni oyligi soatiga 15 soat, 14 soatdan chiqadigan bo'lsa, sizniki 18 soat chiqadi. Chunki siz studentsiz va kompaniya sizga davlat uchun soliq to'lamaydi va sizni ishlatish osonroq ancha. Shu sabab shu studentlarga juda ham katta imkoniyatlar bor, lekin bu degani ishchi viza bilan kelib kam pul topasiz degani emas. Ishlasangiz bo'ldi, siz pul topasiz. Va shu olib oyiga bemalol o'sha 1000 dollargacha pul topsangiz bo'ladi. Ha, shu joyda aytib o'tishim shart va lozim. Sardorbek ukamizning YouTube kanallari bor. Hozir ekranda shub etib chiqishadi. Bemalol kirib, Polsha hayotini bemalol yaqindan kuzatib boraverasizlar. Bizani Turkiya bo'ylab kanalimizga o'xshab, ukamiz Sardorbek u yerdagi hayotlarini, yashash sharoitlarini, o'qish, har xil qiziqarli videolar qo'yib borishadi. Kirib bemalol obuna bo'lib qo'ysalar, har hafta 2-3 ta videolar bang'illatib qo'yib turishadi. Mana sizga yana bitta kontent ochildi deb hisoblayman, chunki viza haqida hozir bu önemli bir haligi asosiy bir narsada, chunki bu yerdan o'qigani kelgan yurtdoshlarimiz, ya'ni o'zimiz yoshdagi tengqurlar Turkiyaga kelib o'qigani kelmoqchi bo'lganlar ham hozir Polshani eshitib, chunki bu yerda ekonomik ma'munaqang bo'lganligi uchun bir kerakli ma'lumot deb ham o'ylaymanda. Chunki bu yerda ham qanchadan qancha ko'p o'zbek nimalar bor, studentlar bor. Ili bular beki kelib turib ham ishlab ham o'qiy olmaydi. Masalan, haftada 3 kun o'qish bo'ladigan bo'lsa, haftada 4 kun dam bo'ladi. Ya'ni bu yerdagi sharoitga ko'ra 4 kunlik ishlar yo'q. O'shanchin o'zingiz yana bitta kontent qilib, mana shu viza haqida, o'quvchilar, studentlar haqida bitta video qilsiz, yana ham bir qiziqarli video bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi savolimiz endi Polsha davlatida qanday tilda gaplashiladi? Qanday tillar avantajli? Rus tilimi, ingliz tilimi yo polishni, polish demaymi? Polsha tilimi, lahcha tilimi? Yaxshi savol bo'ldi. Polsha davlatida ko'pchilik, misol uchun men ham shu ko'pchilik singari Polsha davlatida rus tilida gaplashilsa kerak deb o'ylardim. Agar juda bunaqa bo'lmaydigan bo'lsa, shu Polsha davlatida o'zining tili bor, polyak tili. Polyak tili rus tiliga o'xshab ketsa kerak yoki nemis tiliga o'xshab ketsa kerak deb o'ylagandim, lekin bu yerga kelganimdan keyin polyak tili rus tilidan umuman farq qiladi. Polyak tilini siz bu yerga kelganingizdan keyin o'rgansangiz ham bo'ladi, o'rganmasangiz ham to'g'risi, lekin o'rgansangiz o'ziga oson, yashashingiz ancha osonlashadi. Misol uchun ko'pchilik bilan muloqot qilasiz va siz Polsha davlatida shu yashab zerikishingiz ham bo'ladi, ya'ni zerikmaysiz, mahalliy odamlar bilan bemalol gaplashib ketsangiz bo'ladi.
bu yerga misol uchun o'zbeklar keladigan bo'lsa, birinchi navbatda o'sha rus tilini bilishsa yaxshi, bilishmasa endi misol uchun o'rganib kelishsa undan ham yaxshi bo'ladi, chunki bu yerga kelganingiz har xil holat bo'lishi mumkin. Siz libopat bu yerga kelib, misol uchun chekinib keta olmaysiz. Hatto hamma narsaga qo'l siltab keta olmaysiz. Shuning uchun harakat qilish kerak. Lekin hozirda ayni moment o'zbeklar bu yerda ko'p. Hozir misol uchun birinchi yangi keldingizda sizni kutib oladigan tarixda o'zbek bilishi kerak bo'ladi, chunki bu yerda o'sha sizdan ko'p o'zbek hozir yashab kelyapti. Bemalol bu narsa emas. Oldin misol uchun birinchi Polsha davlatiga keladi, misol uchun o'qishlari yo ishlari boshlagan odamga bu qiyin bo'lgan. Bu yerda kutib olgan odam bo'lmagan bo'lishi mumkin. Ish topishgan bo'lishlari mumkin, lekin hozir o'sha o'zbeklarda o'zini gruppalari bor, misol uchun Telegramda kelganingizdan keyin сразу bog'lanasiz bularga va shu gruppa man yangi keldim Polsha davlatiga, menga shu uy kerak, joy kerak, ish kerak deb yozganingizdan keyin, misol uchun biror kimda shunaqa narsa bo'lsa, ular sizga bog'lanadi. O'zbek o'zbeklar to'g'risida. Yo'q-da, misol uchun kelishingizdan oldin ham shu gruppalarga qo'shilib, siz o'zingizga uy joyi aniq qilib kelsangiz bo'ladi. Bu narsa muammo emas. Til hozir umuman bir katta muammo tug'dirmaydi sizga. Demak, sizning aytishingiz bo'yicha Sardorbek masalan men bormoqchi bo'lsam yoki boshqa yurtdoshlarimiz bormoqchi bo'lsa, o'qish yuzasidan yoki ish yuzasidan borib turib, ya'ni qiynalmaydilar. O'zbek do'stlarimiz bordir, ya'ni borib hali nima desam bo'ladi. Kutib oladigan odamlar tayin qilib borsalar bo'laveradi. To'g'ri, topiladi, lekin o'qish masalasida keladigan bo'lsa, misol uchun siz avval misol uchun bu yerga kelishingizdan oldin viza olishingiz kerak bo'ladi. Va vizada O'zbekistonga kirganda 90% odamga posolstvoda savol berib qo'yish mumkin. Va aniq student bu yerga kelishi oldin misol uchun IELTS sertifikati bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi posolstvoda viza olishga. Yo'q, IELTS sertifikati bo'lmasa ham ingliz yaxshi bilish kerak, chunki u yerda savol olishi mumkin va shaxsan menga ham u yerda 2-3 savol bergan. Birinchi savoli misol uchun man kutmaganman, kirganingizdan keyin posolstvoga kirgan odam biladi, qop qora oyna bo'ladi va siz umuman kirganingizdan keyin man hayajonlanmagan odam ham hayajonlanib qoladi. Hech kim dokument topshirasizda shuni dokumentingizni oladi, taxlaydida sirali savol berib qoladi. Misol uchun sizni sponsoringiz kim deydi ingliz tilida va siz tushunmay qolsangiz qaytarishni so'raysiz yoki tushunsangiz javob berishingiz kerak. Ko'ziga qarab javob berasiz. Lekin aldasangiz bu yerda o'zi professional psixologlar o'tiradi, misol uchun masalan ko'pchilik biladi. Siz ming javob bersangiz ham o'sha noto'g'ri javob berganingiz yoki boshqa dokumentingizda muammo bo'lgani uchun sizga viza chiqmaydi. Tilni yaxshi bilishi kerak, misol uchun student. Nega bilmayman, chunki men ishchi viza bilan kelmaganman bu yerga. Student vizasi bilan borgansiz siz. Shunaqa. Xo'p, hozir studentlar haqida bir alohida bir kontent qilamiz, xudo xolasa. Savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsanglar studentlar, biz albatta Sardorbek bilan bog'lanib, ili Sardorbekni o'z shaxsiy kanallarida qo'yishadi. Kirib o'tinglar, kommentariya yozinglar, layklarni bang'illatinglar. Endi hozir biz o'zimizni musofir migrantlarga savollariga o'tsak. Xo'p, Sardorbek, biz hozir keyingi savolimizga o'tsak. Masalan, hozir Polshaga borildi. Birinchi qanday ishlar bilan boshlasa bo'ladi? Qanday ish bilan, ya'ni ta'minlab ili til bilmasa ili oyliklar haqida qanaqangi bo'ladi? O'shalar haqida ozgina ma'lumot, qisqacha ma'lumot bersangizda. Birinchi borganlarga bo'ldi aka, birinchi bu yerga kelganingizdan keyin, misol uchun siz student bo'lsangiz, birinchi borib qiladigan ishingiz universitetga to'g'ri borishingiz. Agar ishchi bo'ladigan bo'lsangiz, bu yerga kelasiz, sizni bironta odam kutib oladi. Birinchi misol uchun siz poytaxtga kelasiz, to'g'rimi? Polsha davlatini, o'sha Varshava bo'lasiz. Tushganingizdan keyin shu bironta o'zbek sherigingiz kutib oladi va siz poyezdda sizga vakansiya olgan, ya'ni sizga taklifnoma bergan firmani oldiga borasiz. Borishingiz kerak, chunki u yerdan siz bironta karta olasiz. Yoki patnoma olasiz, mana shu odam shu yerga keldi, yetib keldilar, shu yerda ishlayapti. Agarda sizda uchun boshqa ish bo'lmaydigan bo'lsa, boshqa bir yo'l bo'lmaydigan bo'lsa, to'g'ri borib o'sha yerda ishlasangiz bo'ladi.
Hmm. Ve siz kendinizi seçtiniz kere. Çünkü işte şuna kadar narsa bu. Yani şu bu arada kegenizden kim? Şu doğrudan doğru. Orada siz bu iş konuya gel sizge yotak konu bir plan tamladıyan bursa yotak konu gel. Cöyleşesiz. Özü cöyleşsirede. Eğer yotak konu bir maddiyan bursa birinci uşa kilişizden oldu. Bunlar senin ucu ana burada. Yotak konu bir maddiyan. Hareket izi kilişiz gelen. Şu kelep. Hayır yotuşuzu sürüştürüşüz gelen. Doğrusu. Şu an şu gruplarda sorar. Anadolu seçimiz gerek. Eğer gelip misal için siz de hiç sana ana bulmayan bir şey, şöyle pronto özbeye bile bağlanırsınız. Albatta hareket kalıp tofos ez böyle de mum olmaz. Yani şöyle yotokhona meselesi Polsa devleti de yok. Umumun Avrupa devleti de yotokhona meselesi umumun mum olmayan. Fakat yani sizde pul bölse gül. Misal için bazı savur bir konuşur. Polsa devleti de misal için vize çıktı değilik. Kança bilen borsa gül. Sonuçta siz vizeye çıktı, siz özünüzde halet paraysınız. Sonuçta siz de şey, hiç de manak bu mesele. Yok ki de tanışı insan bu mesele. Bazı adamlar şuna da tanışı yok. Sonuçta ular yoksa katta ve ular da tanışı. Sonuçta Özbekistan'da özünü görün top git yani. Tanımıyor. Sonuçta davlat işler bir işlerdi. Lekin şey, imigrant bölüm işler bir gün, Polşa'da işler bir gün tanışlar yok. Ve şu adamlara kanama sahip verirdim. Yani şu adamlara siz Polşa devleti gibi misal için 5-600 dolar ile kelesiniz ve birinci uşağı etkeninde grupaya kuşulasınız ve savaşlar veririz o yüzden. Yok ki de umarım bu böyle diyelim, Roşni kereye böyle diyelim ki Lişkesi gek yozda siz misal için hem Özbey böyle diyelim ve siz misal için benim oraya telefon kılıp ulan söyleseyiz böyle de. Başka bu arada yani şahrizde yaşarsın. Kuartir topkeninizden kim yok sekin böyle öyle yani siz kuartirde yaşap durasınız. Siz işçi vize falan geldiniz ve sizge iş tayyor yani taklifimi vergen odam sizge iş falan tamamlaydı. Bu yerde işçilersiniz. Ve Polşa devleti de hama bile de mühendisinde siz oylu gizli 10 günden kim olası yani misal için burayı öttü de oy okurda olmalısınız nerge oyu 13'ü de olası yani sizde 10 günlük depozit iz böyle. Çünkü o YouTube'da bu oyluğu olup geçiyor. Ve bu mesela çünkü korkuyor. Yani Momo bölüşü mümkün. Yani iş şirketi koyduğundan ki bu işi topçu kere. Uşak korkunuyla sizi oyluğu gizden ön kurulük depozita alıyor. Bu da hem özür dilerim. Şuna hangi? Şuna kadar sabır. Ve siz kegenizden ki mesela çünkü siz şu 40 gün içinde siz oyluğu olmaması gizli mümkün. Uşak için siz gelin şu 5-6 yılda bu kere böyle. Yalnızca o virüsüz için. Yani her ihtimalle karşı. Hop ikinci savalımız. İkinci savalımız Serdar Bey. Hoz mesela o şey şirket orkali gittim. Şirket menge şartnoma hakkı verdi. Yani o firma asosida. Yani borgamdan keyin o mesela iş yokmadı. Ya bir hafta işledim ya 10 gün işledim. Yokmadı o iş. O şirketten firmadan çıkıp başka joyda işlashim mümkün mü? Ya bu mesela kanakangiler bir cezası var mı? Ya bu mesela haligi mecbur mu 6 ay? Çünkü şartnomada şunda yazılgan haligi. Taklif nama, uşa firma taklif nama jo'natgandan keyin. Uşa haqida ozgina bir fikringizni bildirib o'tkazsangiz. Bu narsa bazı bu firmalarga shunaqa narsa bo'ladi, bazı bir firmalarda, lekin ba'zilarida yo'q. Chunki misol uchun hamma biladi, Polsha davlatida yo'q. Umuman hamma joyda firmalar har xil bo'ladi. Misol uchun ba'zi firmani o'zim palyaylar ochgan va bu narsa hammasi dokumentalni va palyaylar sizi xolatsiz bilmem tushunmaydi ve ularni sochun hamma narsani nima desa bo'ladi qonuniy bo'lishini xohlaydi ve hamma narsada u YouTube chiqishini xohlaydi. Siz misol uchun rozi bo'lasizmi, ishlaysizmi, ishlamaysizmi, u yutsin bo'ldi. Lekin o'sha firmalar bu ukrainlar kelib ochgan yoki umuman boshqa arablar firmasi bor to'g'rimi va hozirda o'sha Turkiyadagi shirkatlar bo'ladimi yo O'zbekistondagi firmalar bo'ladi mi? Ular qiziqi yo'q. Bular o'sha firmalar bilan gaplashadi va ular taklifnoma qilib beradigan bo'lsa, bo'ldi shu taklifnomasini ba'zi sotib oladi. Chunki taklifnomaga pul to'laysiz, misol uchun qanchadir summa, misol uchun ba'zida 300 dollar, 400 dollar, 1000 dollargacha taklifnomalar bor. O'sha kelganingizdan keyin bir kitob olib keldi, bitta taklifnoma olib kelishgan. Bu taklifnoma juda uzoq joyda, shaharda va u yerga bordi. Borishgandan keyin u taklifnomadagi o'sha ko'rsatilgan emas boshqacha ish oyligi boshqacharoq misol uchun sharoitlari unchalik yaxshi emas va ish ularga yoqmadi va ular qaytib kelishdi va ya'ni mana shaharga kelishdi mana
ishlashsa hozir boshqa davlatda. Hmm. Va o'shun u fermaga pul to'lashgani yo'q. Ha, demek xohish o'zingizda ekan. Xohla siz borib ishni ko'rasiz. Lekin o'sha firma ming qanday javob taklifnoma jo'natsa ham, taklifnoma jo'natmasa ham, ya'ni borasiz, ishni ko'rasiz, yoqsa ishlaysiz, yoqmasa ya'ni qaytib kelaverasiz ekan. Shunaqa anga deb o'yladim o'zimni tushuncham bo'yicha.